Bismillahirrohmanirrohim. 195 ekan. 195. 95. 95 aylan. 95 tek turgan vaqtga 95 bo'ldi. 95 tek turgan vaqtga uribdi 95 ni. 95 Aka 95. Asad, ahod ishonmaysan. Ikkovi poyandoz o'ynaydi ol. 195. Ana endi Nechi puldan bo'ldi endi bu? 65 ga urinlagani 65 dan kelib chiqadi. Yo, nechi puldan savdo aytmadimi? Yo'q da 65 bular qilmaydi.